Yerimam Qamchiq dovoni. Qor yog'ishni boshladi. 222 kilometrdan 255 kilometr. Haydovchilardan so'rab qolamiz, oralab masofani saqlab yurishlarini. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, qadrdonlar, mana birinchi qor yog'yapti. Yo'l kuzpasi juda yaxshi keldi. Yomg'ir orqadan qor. Qor baraka mana. Hammani birinchi qorimdan tabriklayman. Juda ajoyib yog'aptilarli qor. Assalomu alaykum, Andijon radar kanali a'zolari. Cholguzarga shahardan kirganingizda qishloq qurilish bankining atrofida yama bo'lib qopti. Bilgan bilmaganlar, men ham bilmadim. Mana balonni yedi. Ehtiyot bo'lib yuringlar.